Yur, nimcha qimillab yurasan. Yursa qimillar ekan bu. Короче, mana shu доставка qilib berishimiz kerakda shuni egasiga. Ram, patnisam yo'q, buncha sirpanchiq bu. Ammo tort shirin. Ko'rinishi shirin turibdi. Eshikni ochamiz. Yomon emas. O'zinglarda nima gap? Tinchmi? Charchamasdan yuribsizlarmi? Demak, horror. Demak, horror. Bu meni nimadir qilib qo'rqitmoqchida, qo'limdagi tortni tushirib yubormoqchi. Oddiy narsaga tushirib yuboradigan men nima senlarga? Yosh bolamanmi? Ha, maylida. Hech narsa bo'lmaydi. Hech nima bo'lmaganda ketilaveradi. Davom etamiz. Davom etamiz. Qani? Har qadamimda chap chap etyapti devorlar ham. Yo. Oh nein. Ey, ikki marta qo'rqitish senga emas meni. Ikki marta qo'rqitish senga emas. Ishon, ishon. Qo'rqmayman men, qo'lim bor. Bo'ldimi? Bu bashimi qo'rqitganing? Endi hazillashyapsanmi? Senlarga men dorivozmidim? Sekin, sekin, sekin. Sekin, sekin. Oy, nimcha qiyin bu. Bitta-bitta qadam bosar ekan bu. Borguncha bu achib bijib qoladi-yu bu tort. Oy! Oy, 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 oy. Hayolimni chalg'itmoqchi bu. Ozgina qoldi. Ozgina, ozgina, ozgina. O'zingni bos. Yashavor dorvoz, yashavor dorvoz, o'zingni bos. Tort ketib borg'adi. Fokus tortga qaratamiz. O'ch, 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 o'ch. Sekin, sekin, yana bir qadam, yana bir qadam. Voh! Chat, chat. Chappaylar, qani chappaylar, ey, chat, qanisini.